25 tommasiga потолок larni qanday qilib tozalashni o'rgataman sizlarga. Kerak bo'ladi super aktiv yangi мочалка hamda mikrofibra yoki delfinata. Shuning uchun mana sepib qolamiz. Мочалка yangi chiqaramiz mana. Faqat yangi мочалка bo'lishi kerak, eski мочалка lar bo'lmaydi. Delfinata quruq bo'lishi kerak yoki mikrofibra quruq holatda. Buni artib olamiz. Ko'pligini olganinglardan keyin yangi qilib, yangi deb hamon holatdan chiqqanday bo'lib qoladi. Qanday davoligini ko'ryapsiz o'zi. Ko'rishlar mumkin. Do'koni bor akalarimiz uchun maxsus narxlarni tushirib beramiz, доставка ham qilib beramiz. O'zimiz yakka olamiz degan akalarimiz uchun mana Jahon bozor Kurgovoyda yonida самомойка miz bor. Shu самомойка ga kelasizlar, super aktivdan beringlar desalar, atigi 25 000 so'masiga olib doniga bor. Kelaverasizlar.